Assalomu alaykum hurmatli aziz do'stlar. Bugun 18 yanvar. Oltar rayonining markazidamiz. Mana biz Oltar rayonimiz markazida shu Erkin Vohiy debdi, muzey bor, uy muzey deyiladi. Ham chiroyli joyda joylashgan rayonimiz markazida. Shu Oltarimizda Erkin Vohiy deb borligidan faxrlanadi biz xalqimiz, Oltar rayonimiz. Bu Oltarimizda nezolga Oltarida bir O'zbekistonimizning faxri Erkin aka mana Oltarida markazi. Tomonda hokimiyatimiz, tomonda o'sha eski universitet bozorlarimiz. Bu yo'lak tomonga ketiladi, bu mana eski markaziy joylarimiz, mana bu tomonda eski kinoteatrimiz bor edi. Bu tomonda o'sha rayonimizning balnisasi, mana Oltariq City qurilishlarimiz bo'lyapti. Rayon markamiz borgan sari chiroyli bo'lib boryapti, mana shu hozir shu Oltariqimizni Erkin Vohiy debdi muzeyga sayohat qilamiz. Ha, mana hurmatli do'stlar, mana tashqari rayon markamizda tashqari holatini ko'rdik. Mana endi ichkariga kirdik, ekskursiya ham boshlaymiz. Mana Oltariqimizda har qancha Oltariq emas, O'zbekistonimizda faxrimiz Erkin Vohiy deb. Hozirgi zamon Navoiysi nom olingan faxrlanamiz. Mana hozir shu muzeyimizga keldik. Bu yerda mana san'atkor akamiz bor. Bir necha yillar rayonimizda ma'naviyatni boshqargan, nuroniylarni boshqargan Vohob akamlar bor. Maktab o'sha Erkin akam bilan o'sha teng ko'r shogirdi hisobda mana san'atkor Hofiz akamiz bor. Mana hozir Murojatxon shu nima haqida? Muzey ochilishi, muzeylarda yaratilishi, kimlar muzeyga nimalar qildi, yangiliklar qildi, shular haqida mana biroz gapirib beradi. Marhamat Murojatxon, so'z sizga. Avvalambor Erkin Vohiyda uy muzeyiga xush kelibsizlar. Bizda muzeyimiz hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevichning 77-68 sonli qarorlariga asosan 2018 yil may oyida tashkil etilgan. Mana muzeyimizda 300 dan ortiq foto suratlar, foto ko'rgazmalar, 200 dan ortiq shoirimiz yaratgan asarlari, ularni o'sha bizga qoldirgan meroslari joy olgan muzeyimizdan. Endi muzeyimiz xodimlari kundan kunga eksponatlarni boyitishda o'z hissalarini qo'shib kelmoqdalar. Endi bizga yaqindan muzeyimizni eksponatlarni boyitishda Erkin Vohidovning o'g'li Xurshid aka Vohidov yaqindan ko'mak berib kelishmoqda. Qolaversa mana nuroniy tashkiloti ham doim biz bilan birga hamisha birgalikda tadbirlarni o'tkazishda yordam berib kelishmoqda. O'zlarining yordamlarini ayashgani yo'q. Muzeyimiz haqida qisqacha sizlarga gapirib o'taman. Shoirimiz Erkin Vohidov Oltariq tumanimizda tavallud topganlar. Ziyolilar oilasidan. Otalari Cho'yanboy Vohidov, onalari Rozihon Vohidova. Otalari urushga ketib, urushdan frontga qatnashib, frontdan og'ir yarador bo'lib qaytib kelishadi va bir yil o'tmay olamdan ko'z yumishadi. Yosh Erkin Vohidov onalari bilan qolgan Erkin Vohidovni tog'alari o'z qaramog'iga olib Toshkentga olib ketishadi. Erkin Vohidov tumanimizda o'sha 3-chi maktabda 3-chi sinfgacha tahsil olganlar. Endi mana ko'rib turgan lavhalaringiz, hurmatli o'sha birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov bilan birgalikda bo'lgan suhbatlari, jarayonlari suratga olingan. Mana Abdulla Oripov mana birgalikda rasmda foto lavhalarda tushgan rasmlari. Endi Jo'raboyev tomonidan chizilgan suratlari noyob asar hisoblanadi. Toshkentlik o'sha Jo'raboyev xizmat ko'rsatgan o'sha rassom Jo'raboyev tomonidan bizga taqdim etilgan rasmlar. Endi bunda mana Erkin Vohidov Marg'ilonga ijodiy safardagi rasmlari, fotolavhalari joy olgan. Ularni o'sha mana Marg'ilondagi ijodiy uchrashuvdagi bo'lgan rasmlari, endi Oliy Majlis kengashida so'zlagan nutqlari tasvirlangan foto lavhalari mana. Endi cho'ynak va piyola degan asarlari bor. Erkin Vohidovni juda ham bir ali tengsiz durdona hisoblanadi bu asarlari. Shunga mana chizgi qilib
rassom tomonidan ishlangan rasm bu ham. Endi o'sha 1970-1980 yillarda ishlatilgan buyumlar mana muzeyimizdan joy olgan. Endi bu ham tarixga aylanib boryapti. Sabablari. Asosiy nima? Oliy janoblik haligi kamtarlik O'zbekona piyolaga bosh egadi degan deb shuni. Chunki odam kamtar bo'lishi kerak. Manman bo'lmasi kerak. Hamisha o'sha odamlar bilan hali do'stona, kamtarona kamtarligida targ'ibot qilgan, muloqotda bo'lishi kerak. Endi mana o'zingiz qatnashgan Vohob aka, o'zingiz qatnashgan o'sha ijodiy uchrashuvdagi rasmdagi fotolavha. O'zingiz tushuntirib bersangiz, qayerda bo'lib, nimalarga, qayerlarga borgan? Ha, hoja aka, mana endi so'z sizga. Mana shu bu tadbirda mana siz rasmingiz turibdi Erkin aka bilan mana. Bu shu tadbirlar haqida biroz ozgina qisqagina tushuntirib bersangiz. Men endi bu rasmni eslab shu uzoq yil Hakimjon aka ma'naviyat sohasida ishlaganim esimga keldi. 18 yil davomida shu tuman ma'naviyat ma'rifat markazini rais sifatida faoliyat ko'rsatdim. Juda ko'p uchrashuvlar o'tkazdik, tadbirlar qildik. Adabiyot san'at namoyandalari bilan, olimlar bilan va boshqa kimlar. Meni shu yillar davomida eng esda qoladigan tadbirim mana shu. Mana bu yerda Erkin aka keladi deb oltarimizda juda ko'p muassasalar uchrashuvga oshiqqan, lekin afsuski hali vaqt ziq bo'lganligi uchun biz 2-3 ta joylarga olib borganmiz xolos. Bu yerda juda katta olimlar keldi. Mana bu yerda adabiyotshunos olim, falsafa fanlari doktori Umar aka Normatov yonlarida turibdi. Erkin aka, bu 13. maktabdagi uchrashuvimiz tasvirlangan. Shu uchrashuvdan keyin biz o'sha Tinchlik shahridagi madaniyat uyida O'zbekiston poytaxtimizdan kelgan, viloyatimizdan kelgan juda ko'p taniqli san'atkor, adabiyot namoyandalari bilan, taniqli insonlar bilan, davlat arboblari bilan shu yerda o'sha yerda uchrashuv qilganmiz xalqimiz o'rtasida. 13. maktabda. 13. maktabda ham, keyin nimada Tinchlik shahrida. Hamzada, ha, Hamza shahrimizda. Shahrda tumanimiz faollari bilan shu yerda 4 soat davom etgan uchrashuv. O'shanda ham javob berishmagan. Keyin bular uzrlarini so'rashib, viloyatda ham kutib turibdi. Degandan keyin inekin biz ruxsat berganmiz. Erkin akamni oltarliklar nihoyatda hurmat qiladi, sevadi. Yangi qo'rg'onliklar, Yangi qo'rg'onda mana tug'ilganligini aytdingiz. Hozir ham bu kishini Erkin akamni sinfdoshlari hayot eslashib turadi. Ko'rishsak, Erkin aka to'g'risida fikrlashamiz. Endi Erkin aka to'g'risida juda ko'p gapirish mumkin. Biz umuman hali aytib ketdingiz, respublikamiz uchun O'zbekistonda eng faxriy bir insonlardan deb bilamiz. Mana bu muzeyni tashkil qilishda avvalo prezidentimizga minnatdor rahmat. Shu darajada keltirishdi. Yaqinlari, Erkin akamning oila a'zolari Xurshidbek mana yordam berishdi. Qolaversa tumanimiz ahli ham qarab qo'ygan yo'q. Erkin akaga doir materiallarni, rasmlarni qo'lidan kelgancha yetkazib berishga harakat qildi. Qaysiki muzey yana ham bo'lsa, bekami ko'z bo'lsa. Hali bu yerga mana ko'plab nimalar kelishadi. Sayyohlar kelishadi, chet elliklar kelishadi. Kelishyapti ham. Endi Erkin aka to'g'risida qancha dunyo bilsa, shuncha bir teran fikrga ega bo'ladi. Mana boshda do'qqi. Oz yurarman yerda. Mana bu so'zlar O'sha davrda gapirish har kimning ham qo'lidan kelavermas. Qatoq boshlandi. 3-chi mahallasida tug'ilganman. Erkin Vohidovni o'shanda yoshligimizda maktabda o'qib yurganlarimizda she'rlarini, qasidalarini aytib yurardik. Ustozimiz Qobuljon aka Yusupov Erkin Vohidov bo'lishligida juda katta bir hissalarni qo'shganlar ustozimiz. Bu kishim
Toshkentdan kelishganlarda bular bilan birga yurib, birga turib she'rlarini qo'shib qilib aytganlar. Shunda Qobiljon akamni bu she'rlarni qo'shib qilib aytishingiz mumkin emas. Siz nimaga bunday qilib aytyapsiz? Sa yo'q. Men buni shogirdlarimga aytib beryapman. Shogirdlarim shu bilib bosinki bundan keyin do'st bilan omonat engar bo'lsa o'lvayron ham randan daradandan do'st qadam qo'ymas savvay ronadur kasha ona ham randan daradandan yaxshi do'stlar davrasiydan ochilursan har zamon kurkni marjon ichra topkay marvariyat durdan ham shunday qilib bizga shu Qobiljon akamiz bizga esdalik qilib qoldirgan. Biz mana bizni ajoyib bir do'stimiz bor edi. O'zi bir texnika bilan shug'ullanadigan Ma'rifjon degan do'stimiz bor edi. U kishi yoddan bilardi, bizga aytib berib turardi she'rlarni. Mana aytardiki, gulmisiz, rayhonmisiz, sumbulmisiz, nimasiz? Ha, aytganingizman desa, qani Erkin akamni bitta she'ridan aytib beringchi desa, deylardi biznikiga shuni qo'shilib o'tirib muhokama qilib ketar edik, o'zlari aytib berardi. Ma'rifjon, Ma'rifjon usta, Ma'rif Rahmonali usta, Ma'rif o'zlari aytib berardi. Shundan keyin mana do'stimiz Xursanali bor edi, xabaringiz bor o'zingizni. U kishim Surayjon Usmonov bor edi, Tavakkal Qodirov O'zbekiston bulbuli, undan keyin Fahriddin Umarov, Fazliddin Umarov, Hojakbar Homidovlar, Muhammadjon Mirzayev, Shavkat Mirzayev, mana kechqurun berdi Jo'rahon Sultonovni nevaralari ajoyib Sanobarxon qo'shiqlarni aytdi. Mana shunda odam faxrlanib ketasan-da, xullas qisqasi. Otarg'ida tug'ilib o'sganligingizdan, shu yurtni farzandi ekanligingizdan nihoyatda shod bo'lamiz. Mana sizlarni, mana shu Otarg'imizni muzeyiga tez-tez kelib turishlaringizni iltimos qilamiz va so'raymiz. Siz bu yerda ma'naviy oziqa olib, juda ham bir katta e'tiborga loyiq inson bo'lasiz. Mana hozir bevosita juda chiroyli bo'ldi. Xudo yetkizib, mana Xobiz akamiz, Qovul akam kelib qoldi. Erkin akam ham qishlog'i. 2 minut shu Erkin akam haqida gapirib berasiz aka. Men Qobiljon Umarov bo'laman. O'sha Erkin Vohidovni mahallasida tug'ilganman. Shularni bunday she'rlarini mana Qobil akam, Sol akamlarni birinchi turmush shogirdi menman. Menman Otarg'ida. To'g'ri? Ha. Mana Erkin akamda shularni aytganmiz. Qobil akam qaysini aytgan bo'lsa, biz ham Qobil akamdan keyin shularni yo'llab aytganmiz. Sabab, sabab shu Erkin Vohidov Qobil akamlarni o'rgatganligi uchun, mashinalarga ishqboz bo'lganligimiz uchun, san'at mehrimizda borligi uchun, ayniqsa Erkin akamda har bitta she'rini, har bitta bo'g'inida ma'no bor. Buni oldin tushunib, keyin aytish kerak ekan bu narsalarni. Shuning uchun yana Erkin akamni jo'ylari jannatdan bo'lsin. Mana Anvar Obidjonovning she'rlari bor. Mana Erkin Vohidovnikini, mana qancha-qancha Otarg'ida professorlarimiz hammasi shularni qadrdoni. Otarg'i juda mehri katta. Xudo xolosa undan joyi jannatdan bo'lsin. Qolgan san'atkorlarni ham umri uzoq bo'lsin. Kim mana shu Erkin Vohidovga ilashgan she'rlarni aytgan bola bo'lsa, hammasi poeziya bolalar. Otarg'ida 182 ta qo'shiqchi bolalar bor. 182 ta. Mana Hakimjon, biz Rahmonali akademigimiz. Shular qo'shilib yana ansamizni tuzdik. Solijon Hatamov. Solijon Hatamov, Solijon Mamatov hammasini ruhlari shod bo'lsin deb ana shu Hakimjon, biz Rahmonali, mana Zafar o'zingiz ukamiz bor. Hamzalar harakatda to'xtaganimiz yo'q. Shu Qovul aka, o'sha Erkin akamning she'rlaridan bir kuplet mana akam aytib berdi. Aytib beray, bir
kupleydi, şu koşalardan, Erkan Akam'da yazdığı şiirlerden, koşalardan. Tarihindir bin asırlar, itirafin hanız bir gün. Sen getin daş pamir ruh, koşalışıp. Aksaç diyan şanız bir gün. Sen getin daş pamir ruh, aksaç diyan şanız bir gün. Hayde borsam vaz yürermem, başta doldum yerdeyim. Namın alem ya destane, özbegim can özbegim. Namın alem ya destane, özbegim can özbegim. Sen geçir mi bilsin erken, yırtıp atma oz işin. Kalbik neye yok, barca uçta ormik sinyal. Hani yanda hazır bana Jüleyem sanatkarlarımız Hudaya yetkizi geldi. Muzeyimiz bu arada içinde gapirib yuramiz. Erkin akamda shunday xususiyatlari bor ediki, gap ustasi, so'z ustasi, so'zni joy-joyga qo'yib bir so'zni kashfiyotchisi edi. Masalan, o'sha sovet hokimiyati paytida KGB degan narsa NKVD qattiq turar edi. O'shanda bir she'r yozgan. Erkin o'g'liman qabul et, O'zbegimjon O'zbegim degan o'sha joyi bor edi. Endi buni komissiyadan o'tkazish kerak ekan, komissiya uni tekshirib ko'rar ekan, nimaga o'zini nomini qo'ydi deb mumkin bo'lsa ekan. O'sha esir bahalda keyin Erkin akam rahmatli tajnuz usulidan foydalanib turib rus tiliga tarjima qilgan. Tarjimani qarang. Prinimays volni sin svoye deb svoy rodina deb aytgandagi o'rislar tekshirgan ekan u. Volni sin rodina deb keyin o'sha she'rni o'tkazib yuborgan ekan. Yana Erkin akam har so'zlarida o'sha misol aytamiz, o'zini otlarini qo'shib aytar edi. Masalan, yor haqida, sevgilisi haqida gapirilgan gaplari bor. ha o'sha aytgan joyi bor. Oftof go erkinu undan diling g'am bo'lma, g'ash bo'lmasin deb o'sha o'zini nimasini shunday chiroyli qilib qo'shib aytganki, oftof chiqib turadi, nur quyosh nurda. Shuning ichida Erkin akam o'zi ham men shu oftofman deb qo'shib yuborgan. Shuning uchun Erkin akaning so'z ustasi deylar edi. Mana endi shu muzeyimiz nimalar bo'lsa Erkin akamda muxlislari bemalol Oltar rayonimizga kelib, ko'rib, mana muzeyimizga o'sha hozir san'atkor xopitlar bilan keldik. Ziyoratga kelishlaringiz mumkin. Endi Erkin akam haqida juda ham ko'p. Yana bir Erkin akamda bir nimasi bor, hoji aka, so'zi. Erkin akam nimaga borgan ekan? Aravonga mehmonga borgan, katta undaqalar bilan, shu arboblar bilan, noziy odamlar bilan. Keyin hali aravonlik Qirg'izistonda aravon bir aka o'tirgan ekan. Erkinjon, bizni pashayam chaqmaydi, ko'rdingizmi degan ekan. Erkin aka unga qattiq gapirib bo'lmaydi-ku. Shunda Erkin aka gapni o'ylab turib, hurmatli ustoz, agar sizni chaqqan pasha o'ladi-ku. Shuning uchun chaqmaydi-da deb gapni to'g'an ekan.